Do'stlar, mana shu anaqa kiyim kiyib olganga bo'yniga X qo'yganligiga oxirigacha qarab turing. Bir sekundga ko'zingiz oqsa, o'sha buzilib ketadi va videoni oxiriga olib borib ko'rishingizga turadi. Ko'rib turganingizdek, biz oqmiz ukam bilan, bu yashil. Hozir ranglarini olib tashlayman. Shundan keyin miyangiz o'sha narsalarni to'g'irlab qo'yadi. Oppoq o'sha kiyimdagi oppog'ini oppoq qilib qo'yadi. O'sha yashil kiyimligini oppoq qilib qo'yadi. Shundan keyin sizlarni miyanglar shuni to'g'irlab qo'yishga to'g'ri keladi. Endi qarab turinglar. Vaqti ham keldi. Endi hozir olib tashlaymiz. Mana, olib tashlab bo'ldik. Endi sizniki o'xshadimi, yo'qmi, kommentga yozib qoldiring.